Yo'ldoshi vafot bo'lib, 3 bolasi bilan qolgan bir ayol bor edi. Balasining eng cho'ngi 10 yoshda bo'lib, ularga yo'ldoshidan eg'izga og'udek bir narsa qanmagan edi. Ayol yo'ldoshining hisobotlarini tekshirish jarayonida yo'ldoshining ma'lum bir savdogardan 10 ming junay elishi bor ekanligini bildi. Ayol advokat izlab, uningga qo'lidagi varaqchini berdi. Advokat mahkamaga berib, savdogarni shikoyat qildi. Savdogar mahkamaga chaqirib kelindi. Sotchi chala bo'la yozilgan bu varaqchining savdogarni sotga tortish uchun yetarli isbot bo'lolmaydiganligini bilsa-mu, biroq uning 3 bola bilan qolgan bu tul ayolga yordam qilg'usi keldi. Sot boshlanishi bilan sotchi savdogarning yiniga kelib mundoq dedi: "Bu ayol 3 bola bilan yo'ldoshidan ayrilib qopti. Sizmi hamon bir kuni o'lib ketasiz. Alloh oldida hisob so'roq tortilasiz. Alloh sizning ustingizda bu ayolning yo'ldoshining 10 ming junay puli borligini biladi. Alloh sizlarning holatinglarni bilib turadi. Uningga hech narsa maxfiy emas. Qiyomat kuni sizni qutqizib qoladigan birdan bir narsa ustingizdagi qarzni ado qilib etishdir. Siz bu ayolning davosiga qanday qaraysiz?" Savdogar bir oz o'ylanib olib mundoq dedi: "Menga bir kun muhlat bering. Men butun elish berishlarimni qaytadan ko'zdan kechirib chiqay." Sotchi savdogarning gap so'z chiroy ifodalariga qarab, uning diyonatli kishi ekanligini his qilib mundoq dedi: "Bo'ladi, ati ko'rishayli. Lekin mahkamada emas, uyimga keling." Atisi savdogar sotchining uyiga keldi. Uyda ayol va uning 3 yetim bolasi o'ltiribdi. Savdogar 10 ming junayga yana 5 ming junay qo'shib berdi va sotchiga qarab, "Balki u 5 ming junayni xotirlab qo'ymagan bo'lsa kerak. Bunimi beray?" dedi. Ayolning ko'zlariga liqqida yosh to'ldi. U shu hamon xushalliqdan savdogarga tashakkur bildirib, duoga qo'l ko'tardi. Ayol bolalari bilan uyga nihoyat xushal-xuram holda qaytib keldi. 3 kundan keyin ayol uydan yana bir parcha hujjat topdi. Uningda savdogarning zimmasidagi qarzni allaqachon to'lab bo'lganligi yozilgan edi. Ayol hujjatni ko'tarib sotchining yiniga bordi. Sotchi savdogarni chaqirib kelishga odam avatdi. Savdogar sotchining uyiga yetib kelganda hammaylar uning chiroyidan xushallik alomati ko'rdi. Qozi tabassum qilib so'radi: "Ey taqvo kishi, siz qarzni allaqachon qaytarib bo'ptikansiz. Shundaqdimi, yana takror ziyodasi bilan qaytaribsiz. Nima uchun shunday qiladiganligingizni tushuntirib beramsiz?" Savdogar mundoq dedi: "Men Alloh bilan qasam qilamanki, u kuni bergan 15 ming junayni xatarli kasal bo'lib qolgan qizimni operatsiya qilish uchun tayyorlagan edim. Sizga menga bir kun muhlat bering degan kun men qizimni operatsiya qiladigan kun edi. Men shu chog'da payg'ambar alayhissalomning: sizlar pul-mollaringlarni zakot bilan poklanglar, kasallaringlarni sadaqa bilan davolanglar, baloyi ofatlarga duo bilan taqobil turinglar degan hadisini esladim va Allohga mundoq deb duo qildim: Ey Allohim, sen o'zing bilasan. U tul ayol yetim bolalari bilan pul-molga haqiqatan ehtiyojliq. Qizimning kesiliga o'zing shifolik ato qilgin. Sen hammaga qodirsan. Atisi qizimni qaytadan tekshirish qildik. Ajoyib ish. Qizim tamoman saqayib ketgan bo'lib, hech qanday operatsiyaga ehtiyoji qolmagan edi. Doktorlar hayron qilishdi. Men Allohga hamd sano o'qidim. Kechasi qiyomda turdim. Kunduzi roza tutdim. Navoda buningdan keyinmi ularning menga har qanday ehtiyoji bo'lsa, men tayyor, dedi. Ulug' Alloh mundoq deydi: Allohning yo'lida pul milini sarf qilganlarning sarf qilgan narsi yaga terilib 7 boshaq chiqargan har boshqida 100 don tutgan bir donga o'xshaydi. Alloh xolgan bandasiga hassilab savob beradi. Allohning marhamati cheklik emas, kengdir. Alloh mol sarf qiluvchining niyatini bilguchidir.